Selam dostlar, sizler YouTube'daki Uz Bukhara kanalını tamoşa kılmaqdasız. Kanalga abone bölüb, hem de komentariyada öz fikrinizini qaldırışını unutmayın. Bugün 2022 yılının 14. may sanası. Bugünkü videolarımızda fura narxları hem de arzonlardan bo'ladi. Unda biz videolarını başladık. Bugünkü videolarımızdaki birinci texnikamız paravoz sotladı man. Qo'yish tugachi 2005 yil ishlab chiqarilgan, Persebi ham 2005 yil ishlab chiqarilgan. Holati zo'r, Rossiya qatnab turibdi deyaptilar. Balonlari 50% atrofida, oldi baloni esa 90% atrofida. Bu tugachi haqida ma'lumot, Persebi balonlari 70% atrofida, saf mos mexanik korobka ekan, 8-talik. Narxi komplekt ravishda 40000 dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 90 bilan 559 20 telefon nomeriga telefon qilib bu paravoz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu paravozimiz Xorazm viloyatidan. Marhamat. Keyingi texnikamiz mini fura so'raganlar uchun ko'rsatib o'tamiz. Bu ekranda ko'rib turganingiz Mercedes Atego 1323 markasi 2006 yil ishlab chiqarilgan 10 tonnalik. Kubasi 55 kuba. Narxi 25000 dollar deyilyapti. Yana kelishiladi. Agar boshiga 13000 dollar bersangiz, qolganini oyma-oy qilib to'lasa ham bo'ladi. Agar naqd pulingiz bo'lsa, 21000 dollarga berilar ekan. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 97 bilan 998 2171 telefon nomeriga telefon qilib, bu ekranda ko'rib turgan Mercedes haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Marhamat. Keyingi texnikamiz, ya'ni tugachimiz sotiladi. Volvo 2001 yil ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi, ishlab turgan texnika. Narxi 13000 dollar deyilyapti, yana kami bor. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 97 bilan 799 7052 hamda 91 bilan 961 6657 telefon nomeriga telefon qilib, bu tugachimiz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Marhamat. Keyingi texnikamiz tugachni zaddin sotiladi. Volvo 1998 yil ishlab chiqarilgan, yurib turgan mashina, holati soz holatda. Narxi 15000 dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 93 bilan 958 1811 telefon nomeriga telefon qilib, bu tugachi haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu tugachimiz Namangan viloyatida. Marhamat. Bugungi videoroligimizdagi eng yuqorgi pul topar texnikamiz DAF. Tugashni o'zi sotiladi. DAF Euro 3 injektorli, narxi 20000 dollar deyilyapti. Yana kelishiladi. Balonlari 90% atrofida. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 99 bilan 717 0076 telefon nomeriga telefon qilib, bu tugash haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu tugashimiz Qashqadaryo viloyatida.